Markaziy bank fuqarolarni firibgarlik holatlaridan hushyorlikka chorlaydi. Gap shundaki, bugungi kunda hamyurtlarimiz orasida internet saytlardagi reklamalar orqali qisqa vaqt ichida pul ishlashni taklif etayotgan tashkilotlarning yolg'on ma'lumotlariga ishonib, o'z pul mablag'larini xorij davlatlariga o'tkazish holatlari uchrab turibdi. Bunda asosan internet foydalanuvchilarga turli reklamalar orqali qisqa vaqt ichida pul ishlash mumkinligi haqidagi so'rovlar yoki o'yinlar orqali ta'sir o'tkaziladi. Afsuski, bu kabi yolg'onlarga va aldovlarga uchayotganlar, ishonib cho'chiyotganlar ham bor. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankiga fuqarolarimiz tomonidan ko'plab murojaatlar kelib tushmoqda. O'z navbatda Markaziy bank tomonidan o'tkazilayotgan o'rganishlar va fuqarolarning ushbu arizalarini tahlil qilganimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki, fuqarolarimiz ko'p holatlarda internet tarmoqlari orqali firibgarlarni qo'llariga tushib qolmoqda. Xususan, fuqarolarimiz ishonchga kirgan holda ushbu fuqarolarning kartochkalarining ma'lumotlarini so'rab yoki ularning mablag'larini noma'lum bo'lgan manzillarga jo'natishlarini iltimos qilgan holda yolg'on SMS xabarlar va internet tarmoqlari orqali pochta manzillariga xabar kelib tushmoqda. Xususan, ushbu xabarlarda pul mablag'larini chet elga yuborib, qisqa vaqt ichida katta mablag' yutib olganliklarini ma'lum qilishadi. Yoki bo'lmasam, chet davlat turgan holda unga meros qoldirilganligi va merosni o'ziga olish uchun komission xarajatlarini so'ragan holda ma'lumotlar kelib tushmoqda. Bunday murojaatlarda ushbu o'zlarini firibgarlar turli xil yuridik shaxslar nomidan murojaat qilib, noma'lum bo'lgan internet saytlar va noma'lum bo'lgan korxonalarni ro'yxatga chiqib chiqishadi. Fuqarolarimizdan ushbu mablag'larni o'tkazishdan oldin oluvchidan to'liq o'rgangan holda va oluvchining internet saytlarini tahlil qilgan holdan so'nggina o'tkazishlarini so'rab qolamiz. Shu bilan birga tijorat banklariga mijozlar tomonidan mablag'larni chet elga yuborish holatlari bo'yicha arizalar va pul o'tkazmalar haqida so'rovlar tushganda, yana bir bor mijozga haqiqatdan ham firibgar holatlar emasligiga ishonch hosil qilganliklarini so'ragan holda o'tkazish to'g'risida tijorat banklariga ko'rsatma xatlar va tavsiyalar berib borilmoqda.